ma'lumki agrar soha mamlakat iqtisodiyotining ustuvor tarmoqlaridan biri hisoblanadi resursi cheklangan yerdan intensiv foydalanish uning hisob kitobini to'g'ri yuritish talon taroj qilinishining oldini olish bugunning dolzarb masalasi hisoblanadi qibray tumani hokimligida tashkil qilingan tadbir prezident farmonining mazmun mohiyatiga bag'ishlandi unda qayd etilishicha so'nggi yillarda toshkent viloyatida yer bilan bog'liq noqonuniy holatlar soni ortib boryapti va bu tashvishlidir tanqidiy tahliliy ruhda o'tgan tadbirda adolat mezonlariga rioya etish rahbarlarning javobgarligini mas'uliyatini yanada oshirish qonun ustuvorligini ta'minlash zarurligi qayd etildi ta'kidlanishicha bu yil viloyatda 90 ming gektardan ortiq g'alladan bo'shagan yerlarga takroriy ekinlar joylashtirilmoqda mazkur ekin maydonlarini asosan ishsiz aholiga ayollar va yoshlarga ajratish orqali ikki yuz yetmish ming nafar fuqaroning bandligi ta'minlanadi ularning daromad manbalari shakllantiriladi tadbir doirasida mazkur yo'nalishdagi ishlarning borishi tanqidiy ko'rib chiqildi joylardagi ayrim holatlar bo'yicha izoh talab qilindi istiqboldagi vazifalar belgilanib tegishli idoralarga zarur ko'rsatmalar berildi